Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq faollari. Ayni damda Paxtaobod tumanimizning markaz ko'chalarida turibmiz. Juda ham bir xunuk manzarani guvohi bo'laverib, oxiri mana video qilishga majbur bo'layapmiz. Tozalik, ozodalik birinchi o'rinda deb aytamiz-u, lekin mana bu toza hudud, kerakli tashkilotlar, mas'ul shaxslar qayerga qarayapti mana bu latoglar? Davlatimiz cho'ntagidan qilingan bir necha yillar oldin mana to'lib ketgan, balchiqqa to'lib ketgan musorxonaga aylanib o'tdi. Mana chivin bosib, balchiq sasib, badbo'y hid taratyapti. Endi biz Andijon viloyat Paxtaobod tumanida toza hudud ishlaydimi, yo'qmi? Mana nima ahvol? Ha? Mana 4 kundan beri shuni guvohi bo'lyapmiz. Oxiri vijdonim chidamadi. Ko'rib, to'xtab mana videoga olyapman. Toza hudud xodimlari, uyg'oninglar. Uyg'oninglar. Olilaringlarni bir halollab olinglar. Qayerda qarama axlat, musor mana Paxtaobod tumanining markaz ko'chalaridamiz. Sentridamiz. O'zi tumanimiz kichkinagina tuman, bilasizlar mana. Bu ahvol, nima ahvol bu? Mana sasi bular har xil hasharotlar, har xil hidlar, viruslar, kasalliklar chiqishligiga sabab bo'lmaydimi? Mana aroqlar. Mana aroqlar ahvoli. Bu videolarimiz kengroq tarqab, kerakli mutasaddi rahbarlarga borishligi uchun bittadan like bosib, izohlarni yozib tashlanglar, baraka topkunlar. Mana qaranglar mana. Bu ko'prikka tegib qolgan axlat to'planib, ko'payib. Mana. Kimga zarar, kimga foyda bu narsalar?